ester. Osmondan so'radim, nega yig'laysan? Nimadan ranjiding darrov bir pasta? Ko'z yoshingla yerni bag'rin tig'laysan. Mening ko'z yoshim-ku sog'inchdan nishon. Yo sen achindingmi mening holimga? Qancha yig'lasak ham kelmas bu ishon. Endi insof kirmas o'sha solimga. Hech bo'lmasa meni sog'inchdan to'xtat. Hech ham sog'inmayin eslatma uni. Unutishda o'zing menga bo'lmada. Axir hech bo'lmasa eplagin shuni. Qo'ymayli qo'yaver bari behuda. Men uni baribir sevamandan etay jonimdan juda. Dardlarimni ichga yutaveraman. www.davlatshoh.uz rasmiy veb-sayt. Dildagi jarohat azobli kunlar o'tmayapti des. Armonlarim sen yuvib ket yomg'ir. Hech bo'lmasa meni sog'inchdan to'xta. Hech ham solinmayin eslatma uni. Unutishda o'zing menga bo'lmada. Axir hech bo'lmasa eplagin shuni. Qo'ymayli qo'yaver bari behuda. Men uni baribir kutaveraman. Sevamandan etay jonimdan juda. Dardlarimni ichga yutaveraman. Sevamandan etay jonimdan juda.